Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Prezident saroyidagi janjal, Taliban rahbarlari o'rtasida jiddiy ziddiyat boshlandi. Toshkentda ayol 8-qavatdan sakrab o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi. Toshkentda Hizb-ut-Tahrir ekstremistik guruhining 10 nafar a'zosi qo'lga olindi. Talibonning ashaddiy dushmani Yevropa parlamentiga taklif qilindi. Taliban Afg'onistonda muntazam armiya tuzmoqchi. Atamboyev yana 2 jiddiy jinoyatda ayblandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Talibonning ashaddiy dushmani Yevropa parlamentiga taklif qilindi. Yevropa parlamenti Afg'oniston bo'yicha rezolyutsiyani qabul qildi. Unga ko'ra, Panjsherdagi Talibonga qarshi kuchlar yetakchisi Ahmad Masudni Yevropa parlamenti va Yevropa ittifoqi kengashi sessiyasiga taklif qilish nazarda tutilgan. Yevropa parlament sessiyasida Gollandiyadan kelgan deputat Bart Grootheys xuddi shunday tashabbus bilan chiqdi. Keling, 20 yil oldin uning otasi bilan bo'lganidek, Afg'on qarshilik kuchlarining jasur rahbarini Yevropa parlamentiga taklif qilaylik. Afg'onistonning yaxshi kelajagi umid hali o'lmagan degan Grootheys. Milliy qarshilik frontining tashqi aloqalar bo'limi rahbari Ali Meysama nazariyning so'zlariga ko'ra, Yevropa ittifoqi Ahmad Shoh Masud va Kichik Masudning kurashini yuqori baholagan. Ammo hozircha Ahmad Masud Yevroparlament sessiyasida ishtirok etishi haqida ma'lumot yo'q. Taliban Afg'onistonda muntazam armiya tuzmoqchi. Taliban harakati yaqin kelajakda Afg'onistonda doimiy armiya tuzish imkoniyatini ko'rib chiqmoqchi. Bu haqda mamlakat qurolli kuchlari shtabi boshlig'i Fasihuddin ma'lum qildi. Taliban vakilining aytishicha, jangarlar Afg'oniston hududida qarolar urushi boshlanishiga yo'l qo'ymaydi. Uning ta'kidlashicha, armiya tuzishi qarshilik fronti va etnik birdamlik tamoyillarini qo'llab-quvvatlaydigan tartibsizliklarni yengadi. Fasihuddinning Taliban isyonchilar mamlakat xavfsizligini buzishga va yerni afg'onlar qoni bilan bo'yashiga yo'l qo'ymasligini ta'kidladi. Unga ko'ra, Afg'onistonda doimiy armiya tuzishdan tashqari, fuqarolarni mamlakat mudofaasiga tayyorlaydigan harbiy tizimni ishlab chiqish bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. Atamboyev yana 2 jiddiy jinoyatda ayblandi. Qirg'iziston huquq-tartibot idoralari respublikaning sobiq prezidenti Almazbek Atamboyevga nisbatan Bishkekda tartibsizliklar uyushtirish va o'tgan yilning oktyabr oyi boshlarida hokimiyatni zo'rlik bilan egallab olishga urinish bo'yicha yana 2 ayblov qo'ydi. Bu haqda sobiq davlat rahbarining advokati Sergey Selasarov ma'lum qildi. Atamboyevga o'tgan yilning oktyabr oyi boshida poytaxtda tartibsizliklar uyushtirganlikda va hokimiyatni zo'ravonlik bilan egallab olishga urinishda gumon qilinganligi to'g'risida ogohlantirish topshirildi. Himoyachining ta'kidlashicha, tartibsizlikning birinchi kunlarida sobiq prezident hibsda bo'lgan va jismonan tartibsizliklarni uyushtirishda qatnasha olmagan. Bu ishda Atamboyev bilan bir qatorda prezident ma'muriyatining sobiq rahbari Farid Niyozov, Atamboyevning sobiq qo'riqchisi Kanat Sagimbayev va ichki ishlar vazirining sobiq o'rinbosari Kursan Asanovlar ham ishtirok etgani aytilmoqda. Toshkentda Hizb-ut-Tahrir ekstremistik guruhining 10 nafar a'zosi qo'lga olindi. Joriy yilning 15-sentyabr kuni huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan Toshkent shahrining Olmazor tumanida yashovchi 10 nafar Hizb-ut-Tahrir diniy ekstremistik tashkiloti a'zolarining jinoiy faoliyatiga chek qo'yishga qaratilgan tezkor tadbirlar o'tkazildi. Ma'lum bo'lishicha, aniqlangan tahrirchilarning barchasi muqaddam mazkur tashkilot safiga sodir etgan jinoyati uchun jazo muddatini o'tab chiqqan shaxslar hisoblanadi. Ular internet tarmog'i orqali xorijda yashirinib kelayotgan Hizb-ut-Tahrir a'zolari bilan aloqa qilib, ularning ko'rsatmalari asosida aholi orasidagi tashkilot g'oyalarini targ'ib qilish va tarafdorlar safini kengaytirish bilan shug'ullanib kelganlar. Mazkur shaxslarning yashash manzillari va uyali aloqa vositalarida Hizb-ut-Tahrirga tegishli bo'lgan adabiyotlar va materiallar mavjudligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olib qo'yilgan. Ichki ishlar vakili terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish bosh boshqarmasi bergan ma'lumotlarga ko'ra, hozirda ularning noqonuniy xatti-harakatlariga huquqiy baho berish va javobgarlikka tortish maqsadida tergov surishtiruv tadbirlari davom ettirilmoqda. Toshkentda ayol 8-qavatdan sakrab o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi. Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida bir ayol 9 qavatli binodan o'zini pastga tashlamoqchi bo'ldi. U 8-qavatning podyezdi derazasiga chiqib olgani, bu haqda ichki ishlar vakilining Posta nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, tumanning Boshliq mahallasi 3-chi uyning oldiga kelgan ichki ishlar organi xodimlari 8-qavatga chiqqan. Ulardan biri podyezd oynasidan pastga sakrab o'z joniga qasd qilishga urinayotgan ayol bilan ehtiyotkorlik bilan munosabatga kirishgan va uni gap bilan chalg'itib, qo'lidan mahkam ushlab podyezd tomonga tortib olgan. Yordamga kelgan xodimlar ayolning ruhiy holatini o'rganib, tibbiyot birlashmasiga olib ketgan. Prezident saroyidagi janjal. Taliban rahbarlari o'rtasida jiddiy ziddiyat boshlandi. Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olgan Taliban rahbarlari o'rtasida jiddiy ziddiyat boshlandi. Bu haqda BBC
mamlakat tarkibidagi manbasiga tayanib xabar bermoqda. Qayd etilishicha, prezident saroyida bo'lib o'tgan uchrashuvda Taliban asoschilaridan biri, bosh vazir o'rinbosari Abdul G'ani Barodar, qochqinlar masalalari bo'yicha vazir Haqqoniy tarmog'ining taniqli vakili Xalil Rahmon Haqqoniy bilan janjallashgan. Mojaroda har bir tomonning tarafdorlari ham qatnashgan. Ma'lum qilinishicha, ushbu voqea o'tgan hafta yuz bergan. Mojaro haqidagi ma'lumotni Taliban harakatining yuqori martabali a'zosi hamda janjalning ishtirokchilari bilan bevosita tanish bo'lgan shaxs tasdiqlagan. Bahsga Barodarning yangi hukumat tuzilmasidan noroziligi sabab bo'lgan. Ta'kidlanishicha, bahsning asl ildizi Taliban g'alabasining asosiy me'mori kim degan savolga borib taqaladi. Barodarning fikricha, Talibonning hokimiyat tepasiga kelishi muzokaralar va diplomatiya bilan shug'ullanganlarning, ya'ni unga o'xshash odamlarning xizmatidir. Shu bilan birga, Haqqoniy tarmog'ining yuqori martabali a'zolari hamma narsani ularning harbiy yutuqlari hal qilgan deb hisoblaydi. Qayd etish kerakki, aynan Barodar AQSh prezidenti bilan to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar olib borgan Talibonning birinchi yuqori martabali amaldoridir. U 2020-yilda Donald Trump bilan telefonda gaplashgan. Bundan oldin esa u Dohada Amerika qo'shinlarining Afg'onistonni tark etishi ko'rsatilgan shartnomani imzolagan. Haqqoniy tarmog'i esa so'nggi yillarda Afg'oniston qurolli kuchlari va uning g'arblik ittifoqchilariga qarshi jalb qilingan. AQSh hukumati xuddi Rossiya kabi ushbu tarmog'ni terrorchilik tashkiloti deb biladi. Shu bilan birga Haqqoniy tarmog'i rahbari Sirojiddin Haqqoniy Afg'oniston yangi hukumatiga ichki ishlar vaziri etib tayinlanganligini esdan chiqarmaslik kerak. Shifokor qo'l ostidagi 33 nafar hamshira va farroshlar nomiga kredit rasmiylashtirgani ma'lum bo'ldi. Jizzax viloyatida katta hamshira qo'l ostidagi 33 nafar farrosh va hamshiralar nomiga bankdan kredit olgani aniqlandi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar berdi. G'allaorol tumani tibbiyot birlashmasi jonlantirish bo'limi katta hamshirasi 2017-20 yillar ichida o'zi rahbarlik qiladigan bo'limda ishlovchi 33 nafar hamshira va farroshlarga olayotgan maoshidan unumli foydalanish kerakligini aytib, ularning nomiga 695 million 140 ming so'm kredit mablag'i rasmiylashtirilgan. Ma'lum qilinishicha, ayol 33 nafar xodimlardan kreditlarda kafil sifatida ishtirok etishni taklifga rozi bo'lsa, navbatchilik kunlariga qo'shimcha maosh berishni, bayram kunlari rag'batlar chiqarib berishni va'da qilgan. Bundan tashqari, kredit to'lovlarini shaxsan o'zi to'lashini, hech qanday muammo bo'lmasligini va imzo qo'yib bersa, shuni o'zi yetishini aytgan. Ta'kidlanishicha, keyinchalik shifokor qolgan kredit mablag'ini to'lamasligini bildirgan. Oqibatda qarzdorlik sud va majburiy ijro orqali jabrlanuvchilardan undirilib, oylik daromadidan ushlab qolingan. Ayolga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan.